Assalomu alaykum, Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari, do'stlar. Mana xabarlaringiz bor, biz xudo xolasa yana bir ehson kurashimizni boshlaganmiz. Mana shu videomiz, mana shu kurashimiz haqida bo'ladi bugun. Qay tarzda bo'ladi kurashimiz? Musobaqa tarzidami, kurash bo'ladimi, to'y kurashdek? Hammasini hozir mana shu videomiz davomida ko'rib borasizlar. Kanalimizga yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'yishni hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Mana hoji bobolarimiz, polvon akalarimiz hammasi shu yerda. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Mana endi Surxondaryomizda xudo xolasa 2024-yil 7-sentyabr kuniga ehson kurash belgilayapmiz. Xudo xolasa mana shu kurashimizni xalqimizga bir tushunarli qilib yetkazib bersalaringiz, xalqimiz tushunib olsa yaxshi bo'lardi. Hoji bobomiz, Zabir hoji bobomiz, marhamat o'zingiz bir tushuntirib bersangiz. Assalomu alaykum. Hurmatli Surxon sport muxlislari, qolaversa kurash muxlislari, nasib bo'lsa mana 7-sentyabr kuni mana yigitlarimiz bir xayrli ishni boshlagan. Inshaalloh duo qilib turingizlar. Nasib bo'lsa hammalaringizni shu kurashimizga taklif qilamiz. Kurash tartibi o'tgan marta bo'lgan ehson kurashimiz tartibidagi bo'ladi. Faqat yana bitta yangilik qilishimiz mumkin. Finaldagi kurashchilarni to'y kurashidan ham chiqib ketmagan holda xudo xohlasa halolgacha bosish imkoniyati beriladi. Finallar. Ha, u ham mana sizlarga bu narsa havola. Yana ham o'zlaringizni fikrlaringizni berasizlar, chunki biz xalq bilan, muxlis bilan ham jihatda qilinayotgan ishchi bu, chunki bir elni to'yi bu. Albatta. Mana shu saxiy insonlarimiz, baholi qudrat, mana musofir yurtdagi birodarlarimizga bir chiroyli kurashni, yana bir chiroyli ko'rinishini xalqqa bir taqdim qilish niyatida bo'layotgan ish. Albatta. Xudo xohlasa, mana hammani taklif qilamiz. Qo'shni Tojikiston, O'zbekiston Respublikasini hamma viloyatlarini, qolaversa boshqa joylardan ham polvonlarimizni taklif qilamiz. Bu narsa, bitta narsa, kurashimizga halollikni yana bir foydasini bir insonlarga bir taqdim qilish uchun mana shu ish nasib bo'lsa boshlandi. Bu narsa har yili Alloh nasib qilgan bo'lsa, yurtimiz, davlatimiz tinch bo'lsa, mana shu sahiy insonlarimiz mana shu ishni davom ettiraveradi. Yana ham o'zlaringizni takliflaringiz, chiroyli bir nimalaringiz bo'lsa, mana gruppalarga yo bo'lmasa mana shu Maratni o'ziga takliflarni kirgizaveringiz. Albatta. O'ylab chiqamiz, ma'qul bo'lgan ishni qilamiz. Asosiysi shu halollikka topsa bo'ldi. Shunday. Asosiy hech kim norozi bo'lmasa bo'ldi. Hammani xursand qiladigan kurash bo'lsa, hamma mana shu ishni nasib bo'lsa yaxshilikka bo'ladi degan umiddamiz. Tog'lasa endi Hoji bobo, nechta vazn bo'ladi? 5 ta vazn bo'ladi. 5 ta vazn. Nechi kilo, nechi kilo bo'ladi? 66, 73, 81, 90, plus 90. Plus 90, ha? Endi bunga qo'yiladigan zotlarni ham aytib o'tsangiz. Qo'yiladigan zotlar 66 kiloga bir nor tuya, birinchi o'ringa. Aha. Ikkinchi o'ringa 5 million. Uchinchi o'ringa 2 ta 2.5 million. 73ga bir nor tuya 1 million. Ikkinchi o'ringa 5 million. 2-3 o'ringa 3 million. 81ga bir nor tuya 2 million. Ikkinchi o'ringa 7 million. 2-3 o'ringa 3.5 million. 90ga bir nor tuya 5 million. Birinchi o'ringa. Birinchi o'ringa, ikkinchi o'ringa 7 million. Aha. 2-3 o'ringa 4 million. Kim plus 92 ga birinchi o'ringa bir nor tuya 10 million. Aha. Ikkinchi o'ringa 10 million. 2-3 o'ringa 5 million. 5 million dan. Keyin mana chiroyli sifatkalarda, chiroyli brosoklarga 500 ming so'm, 1 million so'mdan taqdirlab ketaveramiz. Chiroyli brosoklarga? Ha, chiroyli brosok, chiroyli sifatkalarga 500 ming, 1 million shunday qilib taqdirlab ketaveramiz. Ha, albatta. Endi bu tarozlarda
qay payt bo'ladi, qay paytlar kelsin polvonlar? Tarozi mana 7-chi kun kurash beradigan bo'lsak, 6-chi kun soat 4-5 lardan tarozini ochib qo'yamiz. Ayli o'zimizning sport zalimiz bor. Uzoqdan kelgan mehmonlarga ovqat ham bor, yotar joy ham bor. Xohlaganlar shu bir kun oldin kelib tarozidan o'tsin. Xohlamaganlar ertasi kun shu kurashdan oldin yosh bolalarni 1 soat kurashtiramiz. Yosh bolalarga ham 20 million so'm pul ajratganmiz. 1 soat, 1.5 soat yosh bolalarni kurashtiramiz, kurash tartibida. O'sha payt tarozidan o'tadi. Xohlaganlar uzoqdan keladigan 1.5 vest haydaydiganlar bir kun oldin kelib turib mana shu sport zalimizga o'tsin. Sharoitlar bor. Sharoitlar bor mana. Polvonlar guruhpasidan ehson kurash beryapti. Albatta. Hammalaringiz kelingizlar, tomosha qilingizlar. Xudo xolasa chiroyli kurash bo'ladi. Endi turizmlar musofirlar. Yana bitta narsa, kurashimiz, masalan, har bir polvonimiz necha daqiqadan kurashadi? Shu qonun qoidasini ham aytib o'tib ketsangiz. 10 daqiqadan kurashadi. Aha. 10 daqiqadan kurashadi, iloji boricha halolgacha kurashadi. Bo'lmay qolsa 10 daqiqadan keyin endi chala oladimi, yonbosh oladimi? Kim aktiv bo'lsa o'sha yutib ketaveradi. Bitta atsinkagacha kurashadi. 10 daqiqadan so'ng. 10 daqiqadan so'ng. Endi Hoji bobo bir kurash bo'ladigan maydonimiz aytib o'tib ketaylik. Manzil aniq maydonimiz shu har yili bo'ladigan o'zimizda shu Qizil suv kurash maydonimiz bor. Nasib bo'lsa o'sha yerda o'tadi endi. O'tgan safar bo'lgan joyga. Tartib va sharoitlarni qilib qo'yamiz. Deyn otumaniga. O'sha yerda bo'ladi. Uzoqdan keladigan polvonlar bir kun oldin kelaverasizlar. Xudo xolasa joy bor, Torazdan o'tib zal bor. Jelaklar standart jelakda kurashadi. Aha. Aynalmasdan standart jelakda kurashaman deganing kelaverasan mana yilning eng zo'r polvonlarini mana shu hozir zo'r kimligini bilish uchun biz shu kurashni qilyapmiz. Kelinglar zo'rliklaringni mana shu yerga ko'rsatib ketinglar. Kurashib. Albatta. Mana do'stlar, ko'rdilaringiz kurashimiz qonun qoidasi qay tarzda bo'lishligini. Qaysi polvonlar guruhpasining kurashi bo'lyapti albatta, to'g'rimi? Ha, bu polvonlar guruhpasi bor mana o'zimizda shu polvonlar, shu O'zbekistonda shu Surxondaryoni polvonlari ko'pchilik emasmiz, bir 57 kishi. Shularning nomidan ehson kurash qilyapmiz. Kimdir ehson qilmoqchi bo'lsa, mana seni kartangni qo'yamiz, ehson qilmoqchi bo'lsa Surxon sport, Surxon sportga qo'yiladi. Ehson qilmoqchi bo'lganlar bemalol. Bemalol Surxon sport Telegram guruhimiz ofitsialiga kommentariyaga tashlab qo'yaman selkasini. O'tib ehson qiladiganlar kartamizni tashlashlaringiz mumkin. Yana ham fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Biz sizlarning albatta gaplaringizni inobatga olamiz, shunga qarab kurashimizni o'tkazamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana yangi kurashlarda 7-chi sonda ko'rishguncha. Sog' bo'lingizlar. Rahmat. Sog' bo'ling.